Do'stlar deydi-ku. Mana пена ga ham tayyor откос, пена qilib bo'ldi. Красота. Hammasi четко. Haliyam layk bosmadingiz a, obuna bo'lmadingiz, qarab o'tiribsiz. Iltimos, endi bu yerda layk bilan obuna bo'lib qo'ying. Sizlar layk bosib obuna bo'lgandan keyin gidroizolyatsiya qilib o'zimizni специальный гидроизоляция, ichida песок i bor, mayda песок i bor, plitka yaxshi yopishadi. Ko'rib turganlaringizdek, qotgandan keyin, qurigandan keyin bemalol plitkani boshlasa bo'ladi. Откос imiz уже tayyor plitkaga. Xudo xohlasa, plitkani yopishtirganimizda ko'rsataman, yana ikkinchi videosini chiqaramiz. Sizlar пока layk bosib turinglar, iltimos endi.